Bo'lsa nima bo'pti? Mendan ham rashk qilasanmi xotiningni? Xotinim sendan rashk qiladi. Xotining kerak emas. 1-2 kunlik xotining nimaga 1-2 kunlik yibamisan sen? Butun umrligi. Mana. Bekxandiki tezda turib ketadi, obuna bo'lamiz. Menga. Mana kayf qildim men. Mazmun gaplar gapirib senga. Nima, solib qolding, nima bo'ldi? Nimadan xafa bo'lding? Nimaga shu TikTokda senga o'xshagan dalbo'plar menga ro'para kerak? Sendan oldin ham bitta ikkita o'yin oldim, bitta ko't ulandi. Bir xil sen bilan. O'zbekistondan ekan. Sen kim bilan bir xilsan? Sen kim bilan bir xilsan TikTokda? Momayni omi bilan. Nega bilanmi? Unda ikkaloying dalbo'p ekansan. Qarang-da, opa. Bilam. Maza qilaman deb bilan o'ynasamchi. Yana nimaga maza qilasiz? Mana. Kayf bo'ladi-da, qandaydir. Kayf deganda nimani tushunasan o'zi? Hamma bir-biriga mos deydi. Bekxan sizni sevadi deydi, siz sevasizmi deydi. Kuni-tun. Tushlaringgacha kirayotgandurmi? O'sha xotiningdan bo'ldim shekilli, hamma seni mendan so'raydi. Bir minutga qotaman. Ketib qolma. Kim bilan gaplashyapsan? Bo'pti, hozir aytaman. Go'zal qizcha hozir aytaman. Звугini yoqsin. Da, Gucci, 1 minutga qotaman dedi-yu. Nima men zvugimni o'chirib qo'yding? Sen meni sevasanmi? Hamma so'rayapti. Bekxanni sevasizmi deyapti. Nima deyapman? Meni xotinim bor, yaqinda uylanaman, kuzda to'yim deyapman, tupoy. Yoqtirmaydi xotinim seni, gandon. Nimaga menga Bekxanni sevasizmi deyishyapti? Men qaydan bilay? Sen hammasida temada borsan, Bekxan sizni g'iybat qilyapti, Bekxan sizni ana qilyapti deb yozishdi. Ha? Tavba dene. Xotinim borib itaratdi, omalekin, ishon seni. Xotiningni men itaraman. Men ham uylanmasdan yuribman. Gapirma. Xotinim haqida o'zingni. Poxuy. Gapirma xotinim haqida, jag'ingni yitibman. Sen ham, bilasan, o'zing xotinim deb gapiryapsan, u yiban bo'lmagin. Gapirmadi вообще. Men qachon xotining haqida gapirdim? Yiban bo'lmagin. Odam bo'lgan Bekxan. Sen o'zing gapiryapsan, xotinim bor, mana qiladi deb. Bila alamini olmoqchi, menda alamzodalik yonib qopti ichida yetim. Bu yetimda. Alamini uddasidan chiqolmayapti. Negi bilan ulanganda ham alamini oladi bu mendan. Meni xafa qilyapsan, yetim. O'zingsan yetim, nima deyapsan ota-onam? Qiynab bitta she'r ursang bo'ldi. Kimga? Katta xolangga. O'sha kuni xotinim oq qo'radi. Men agar senga she'r ursam. Bilan menga deganim yo'q, katta xolangga deyapman. Katta xolam kim? Meni xolam aytyapman, katta xolang bo'ladi senga. Nechta xolang? Bitta bor, pakana. Sen novchamisan? O'zi pakana. Xolang pakanami?
uzunsan-u. Men sendan jappakashlik qilib Men nocham. 1.70 meni bo'yim. Nocha emasmi? Bila, o qo'ling osilib ketdimi? Nima bunaqa qilib qo'yib olding qo'lingni? 1.85 dan olti biz ham pakana lekin. Masalan 1.90 dan olti pakanamiz biz ham. Qo'ling og'riyaptimi? Yo'q, endi bundoq qo'yib o'tiribman-da, jalab nima sendan so'rab o'tiramanmi? So'raysam. Qo'ling kuklalarga o'xshab qolibdi, yana baxtli bo'laman. Menga keysen so'msan. 5 so'msa gapiring, a? Rahmat. 5 so'msa qanaqa bo'ladi? Telefon ekrani bilan bir-biriga qarab, "Naxuy" deyapti bir-biriga. Kim? Seni telefoning ekranga tegib ketdi-yu. Yo, atalab tegisdingmi? Zato gapingga kiryapti deydi. Odam bo'ladi hali bu. Otinim bor desa ham, somsa desa ham bu odam bo'ladi. Baba Sabira, rahmat. Men odam. Sen qachon odam bo'lasan? Men odamman-u. Qanaqa? Aka ulama deyapman men senga. Bo'pti Bekxon, bo'pti deyapman-u. So'k meni. Nima jinni bo'lyapsiz? Bo'pti mana Bekxon, aka demayman. Yetdim. Bu qarisa qanaqa kampir bo'ladi? Nima qildim men senga? O'zi nima jinnilikni besh qilib yuryapsan? Ama yiban bo'lsang kerak, qarisang ham bor-ku. Granziyalarga o'xshatib turib, qariganini ko'rsatib turib, endi nima menga yiban deyapsan, meni so'kyapsan aka? Sen ham bir o'zi yaxshi bilasan, bilsan, lekin sen cho'ta biroz seni xafa qildi. Ayt. Xotinimni sog'indim. Nimaga sog'inasan? Uzoqda-da. Ashunga siqilib o'tiraverasanmi bitta burchakda? Nima qilay? Xotining sog'insa ham qiyin-da senga. Sog'inchga nima malham bo'ladi? Gitarani chalib haligingni kiyib o'tirimdan ko'ra to'rimningda. Nima? To'rimningda. Bonu kelar bir tomon deb bitasini aytib ber, tur. Yaxshi bo'ladi hammasi. Ya hozir charchadim. Siqilma. Bir Nimaga charchaysan? So'g'atda ichdan boshlab o'tiribsan-u? nima deysan? Senga sog'inchda malhami bor deyapman. Shu malham nima deb Birovda o'ylaysan? tuzib olasan. Malham degani dori degani-da, jinni Bekxon. Sog'inchimga malham kim bo'ladi? Shu xotiningda yoki birontasi bo'ladi-da. Xotinni sog'inganda nima qilsam bo'ladi? Meni maslahat? o'zingcha mensimayapsan, ha? Rahmat. Seni nima qildim mensimay? Hadeb Nigira bilan nimaga o'rtalarga qo'shib oldinglar, tretий lishni deb hamma meni gapiryapti. WhatsApplardan telefon qilib. Sabab? Kim telefon qildi WhatsAppdan senga? WhatsAppda yuribsanmi o'zi? Ha? Shuning uchun podarkalar kelyapti ekan-da senga. Sen nima WhatsAppda yurmaysan? Telegram silami senda?
Men deyishdimi yo'q, men erkak kishiman, yibamisan sen. Ayollar bilan sevishsang kerak kunida. Ayollar bilan sevishmayman, xotinim bor, uylanadigan qizim, o'sha bilan sevishaman. Sevishovur. Sevishaman ham. Yaxshilab sevishish. Hop. Yaxshilab Sen- erga. Sen ham ana qirg'iz yigiting bilan Ne? sevishyapsanmi? Voy, billa qilishingga necha endi? Menga endi ta'sir qilyapti bu gaplaring. Qirg'iz qaysi yigitim? Menda qirg'iz yigit yo'q, aka. Hali kuni quvlab yuruvdi-yu, itaraman. Aka, siz rashqingizni keltirgim keldi-da, jicha. Kimi? Sizi? Seni-da, yetim, seni. Men seni nimaga rashk qilaman? Yibamisan sen. Yo, men senga boshqa, voy billa, og'dan chunqir meni eshit. Seni rashqingni keltirish uchun atalab aytdim deyapman. Aynagimni sindirib ketganda uchastkovoy chaqirdim, u jinni. Ashiyam yigit bo'ladimi?